bolalar. Bolalar. Makel. Aleyküm assalom. Qalaysizlar bolalar? Kimchilarda a'lochi? Necha baho oldingiz? 5. Malades. Sizlarga mana a'lochilarga nasib beraman-da. Mana shuni bo'lishib yeysizlar 3 oylar. Bo'ptimi? Yaxshi o'qinglar a. Necha sinflar? Necha baho oldinglar bugun? 5. O malades. Sizlarga podarkam bor mana. Mana a'lochilarga. Mana ham bo'lishib yeysizlar, bo'ptimi? Hech kimga aytmanglar, bo'ptimi? Mana, mana ham bo'lishib yeysizlar. Yaxshi o'qinglar, bo'ptimi bolalar? Boringlar o'qinglar. Qalaysan keldingmi? Qalaysan shuni nima olishding? Kim berdi buni? Qani bitta tog'a berdi. Tanimagan insoningni ola olasanlarmi? Begona insonni. Bu sen ham olasanmi? Meni dadam aytgan, begona insonlardan narsa olmayman. Kelishdingmi? Ha, keldi shef. Mo'g'ul kerakli joyga qo'yish. O'g'lim, maktabda yaxshi o'qigan. Yuzimni yerga qaratib qo'ymagin. Senga ishonaman. Aytsa, yomon odamlar ko'payib ketgan. Har xil narsalar bersa, olib yeb yurmagin. Dada siz harbiysiz. Yomon odamlarni qanday aniqlab olasiz? O'g'lim, yomon odamlar yuzidan ko'zidan ajralib turadi. Sen ham harbiyni o'g'lisan. Buni unutma hech qachon. Xo'p bo'ladi, dada. Shef, sizga lakassasini tashlab yuboramiz. Klientlar kutib qol tezlash. Shef, keyingi bolalar qachon keladi? Shef, mollar pulini olib keldim. Qo'y. Och Yovuz. Chayir, mashinani tayyorlab tur. Xo'p. Ko'rishdingmi? Bir kunlik daromadda Yovuz. Men bilan yurishga kam bo'lmaysa. Shef, zo'r foyda qolar ekan-a? Yovuz, ertaga mollarimiz tushadi. O'zing kutib olasan. Shef, o'zim nazoratga olaman. Kim sotdi? Sen sotdingmi? Senmi? Shef! To'xta, qo'lingni ko'tar. Qo'lingni ko'tar. Duoga yur. Пошел!
Shu uymi? Ha, shu. Taqilladi. Ha o'g'lim, keldingmi? Tinchlikmi aka? Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tinchlik aka. Aka, shunday farzandni voyaga yetkazib tarbiyalaganingiz uchun sizga katta rahmat aytgani keldik. Tushunmadim aka. Aka, o'g'lingiz yosh bo'lishiga qaramasdan katta jinoyatni fosh qilishda bizga samarali yordam bergani uchun Ichki ishlar vazirligi tomonidan siz va o'g'lingiz tashakkurnoma bilan taqdirlandingiz. Shunday farzandni voyaga yetib tarbiyalaganingiz uchun kattakon rahmat sizga. Aka, kiring ichkariga. Mehmonim bo'ling. Rahmat aka, biz xizmatdamiz. Salomat bo'ling.